Mana shu ikkalasi bir tovoq chiqdi. Aytaki. Zo'r chiqdi aka. Haligi 1 millionga olgan narimizni bir tovog'i. Ikkovi. O yana moda yotibdi mana mana. Mana shu modaga soldim hayot aka. Chiroyli moda rosa. Paypalari ham seyir paypa. Mana o'zi. Cholib ketdi, lekin chiqaryapti endi. Ha, moy ham bor ekan, mana bitta. Mo ikkitadan keyin. Bu ham gestapo bo'lib chiqyapti. Ammo lekin mana ikkita bor. Kichkina. Petno. Moladan keyin mono chiqibdi. Endi mononi qo'ydi. Mana hali ikkita kelib qolgan turbach. Ono siz bergan nar. Aytaki. Mana monon bilan monolar chiqdi. Qo'shdi orqasida anaqasi bilan, koronasi bilan. Sochlar ham ochib chiqdi, sochlar ham. Mana bitta bolasi aka, shano sochli oxirgi bolasi. Mana qanoti manaqa chiqibdi, aka, mana turibdi qanoti. O pastda ham jo'nalar bor, lekin ja unaqa zo'r chiqmagan ular. Ular mana. Ular qayerdan chiqqan, nima bo'lgan? Qarang orqalarida qora quralar. Mana shular ham chiqibdi. Lekin mana shu mana ikkovi tuzuk chiqdi aka. Endi rosmon ishlayapti. Mana moy ham haligi siz bergan moda bilan chiqqan mana shu ham. Bitta oshdi. Monolar ham qayerdan tushgan. Lekin bular ham katta bo'lib ketadi shekilli. Raza ochishni boshladi aka. Mana ham petno setnolar turibdi.